Assalomu alaykum. Ko'rinmas dunyo kanalimizga xush kelibsiz. Bugun biz inson tanasi haqidagi suhbatimizni davom ettiramiz. Biz oldingi ishtirovlarimizda insonning jismoniy, efir, astral va aqli yoki mental tanalari haqida gaplashgan edik. Bular insonning pastki, o'lik yoki abadiy yashamaydigan o'zgaruvchan qobiqlari hisoblanadi. Lekin inson o'lmas oli, yorug' yoki o'sha olovli tanalariga ham ega. Bu insonning oli mohiyatidir va quyidagi tamoyillardan iborat. Oli manas, budhi va atma. Oli manas haqidagi mavzuni o'sha boshlashdan oldin o'zi nima uchun barcha mana shu tanalar, shu tizim haqida bilish zaruriyati borligi borasida to'xtalib o'tish muhim. Dunyodagi insonning barcha kulfatlari, azoblari, kasalliklarining ikkita sababi mavjud. Birinchisi, hayotning asl ma'nosini bilmaslik va ikkinchisi, butun koinot olam yashaydigan hamda harakatlanadigan, asoslanadigan ilohiy olam qonunlarini bilmaslik. Jaholat, ya'ni bilmaslik va bilishni istamaslik. Sokrat azalda shunday degan ekan, insonning kundalik hayoti bu san'atdir va asosiy bilimlar insonni o'ziga qaratilishi kerak. O'z qalbining haqiqatni va hayotning ma'nosini izlashda bo'lgan faoliyatiga. Mana shu asl haqiqat yoki koinot qonunlaridan biridir. Bu dunyodagi hamma narsa, koinotimiz, yerimiz va inson 7ta mavjudlik qatlamidan, 7ta tanadan iborat. Nega o'sha mazkur 7ta tana qatlamlarini o'rganish kerak o'zi? Keling oddiy misolni keltirib ko'raylik. Mana bir kasal insonni misol qilib olsak, masalan bu insonda ko'pchilik insonda uchraydigan anemiya kasalligi bor. Anemiya bu qizil qon tanachalari yoki eritrotsitlarning kamayishi. Agar biz o'zimizni faqat jismoniy tana deb o'yladigan bo'lsak, anemiyaga qarshi dorilardan qabul qilgandan keyin mantiqan tuzalishni kutamiz. Lekin shifo vaqtincha bo'lishi mumkin yoki umuman bo'lmasligi ham mumkin, chunki kasallikning sababi juda ham chuqur yotibdi. Jismoniy tanada qizil qon tanachalarining kamayishi hayotiy energiya yoki prana, efir tanada o'sha qon ishlab chiqaruvchi organlarga prana sifatida yomon yetkazib berilishi tufayli paydo bo'ladi. Bloklar tufayli. Mana shu bloklarning paydo bo'lishining sababi nimada? Bloklar paydo bo'lishining va shunga mos ravishda energiyaning pasayishi asosiy sababi astral hamda pastki manas yoki mental tanalarda yotadi. Bu tanalarda koinot, olam bilan mos kelmaydigan, uyg'un bo'lmagan salbiy his-tuyg'ular va fikrlarning paydo bo'lish oqibatida efir tanasida blok hosil bo'ladi va hayotiy energiya oqimi ham buziladi. Bunday holda anemiyasi bor bemor hayot quvonchini yo'qotgan bo'ladi aslida. Ya'ni bunda insonning ichki kechinmalari darajasidagi ahvoli o'zini tashqi hayotda qanday tutishidan qat'iy nazar u tez-tez tushkunlikka tushyapti va bu tushkunlikka hattoki qarshi turish istagini ham yo'qotib boryapti. Yana chuqurroq boradigan bo'lsak, unda inson o'z asl istaklari va ehtiyojlari bilan aloqani yo'qotgan. U ko'pincha hayotdan zavqlanishga to'sqinlik qiladigan ko'plab salbiy fikrlarga ega. Masalan, uning aksariyat fikrlari shunday: hayot qanday adolatsiz. Men hech narsa qila olmayman bu olamda. Luiza Hey muallifi anemiya sababini anemiya kasalligiga chalingan odamda qanday fikrlar ustunlik qilishini tahlili orqali shunday ta'riflaydi. Bu insondagi hamma narsaga nisbatan ha, lekin munosabati mavjud. Masalan, ha, mening ishim yaxshi, lekin xo'jayinim unchalik emas. Mening qo'shnilarim yaxshi, lekin palompiston. Mening erim yaxshi, lekin qandaydir nimasi bor, salbiy fazilatlari bor va hokazo. Umuman olganda, bunday odamlarda quvonch yetishmaydi. Hayotdan qo'rqish darajasi ham balandroq. Va Luiza Hey anemiya bilan og'rigan o'sha chalingan bemorlarga mana shunday bir tasdiqni tavsiya qiladi. Men hayotimning barcha sohalarida quvonchni his qilaman. Men hayotni sevaman. Salbiy fikrlar va his-tuyg'ular har qanday kasallik, har qanday muammo, har qanday azob-uqubatlarning asosiy sababidir. Lekin ma'lumki, biz o'zimiz hayotimizga ana shu salbiy
ruhlarni ekamiz. Inson ko'pincha o'zi tomonidan yaratilgan mana shu salbiy tajribalarni boshdan kechirib, qayta-qayta azob chekadi. Va inson uchun ko'pincha qiyin hamda og'riqli bo'lgan bunday tajriba uning azoblanish sababini u tomonidan tushunilmaguncha, anglanilmaguncha davom etaveradi. Agar inson uni azob-uqubatlarga olib keladigan o'z fikrlari va asl niyatlarini ko'rishni o'rgansa, u asta-sekin ulardan xalos bo'lishni boshlaydi. Ammo azob-uqubatlar kishanidan ko'plab yosh qalblar ko'pincha hisoblagandek va aksariyat zamonamiz psixologlari o'qitirgandek ozod bo'lish o'z-o'zidan sodir bo'lmaydi. Bu yerda yurakning ichki yoki ma'naviy qarashlarini rivojlantiradigan ongning muntazam ishi zarur. Bu asl ichki erkinlik faqatgina inson qalbida yuksak inson o'sha tanasining ifodasi bo'lgan samimiylik, fidoilik, halollik, haqiqat, rahm-shafqat, xushmuomalalik va muhabbat tug'ila boshlaganda sodir bo'ladi. Fikrlar yo insonni qanoatlantirib, qanotiga aylanadi yoki bir og'ir yukdek bo'lib qoladi. Shu sababdan o'z fikrlarimiz va emotsiyalarimizga kuzatuvchi bo'lishimiz joiz. Ularni nazorat qiluvchisi bo'lishimiz joiz. O'zimizni kuzatish jarayoni shu emotsiyalarimiz, fikrlarimiz, hissiyotlarimiz qanday tarzda bizning tanamizga, umrimizga va hayotimizdagi barcha voqea hodisalarga qanday ta'sir qilganini aniq ko'rib, kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Bizning oliy manas, 5-chi tanamiz ko'rinmas ustozimiz, mutafakkirimiz, yana o'z-o'zini anglash deb ham ataladi. Inson ongli ravishda biron bir narsaga e'tiborini qaratishi yoki iroda bilan amal qilishi bilan ana shu oliy manasning ishi doimo faollashadi. Shuning uchun inson tomonidan o'z e'tiborini ushlab turish, uning ongli lekin majburiy bo'lmagan intizomi, fikr va tana harakatlari intizomi, biron bir hodisa yoki obyektga diqqatni jamlash, bularning barchasi odamdagi o'z-o'zini anglash faoliyati. Jismoniy tana bilan bog'liq holda misol tariqasida keltiradigan bo'lsak, u biron bir tanamizdagi organ og'riganda faollashadi. Chunki biz bu organni va o'zimizni keyingi azoblardan himoya qilish uchun unga e'tibor qaratishga majbur bo'lamiz. Agar fikrlarimiz miyada, his-tuyg'ular esa qorin bo'shlig'ida joylashgan bo'lsa, unda o'z-o'zini anglash idrokimiz bir zumda tananing istalgan qismiga yoki ma'lum amaliyot yordamida undan tashqariga ham o'tib ketaveradi. O'zini kuzatayotganda esa ong ichkariga yo'naltirilgan bo'lishi kerak. Men nimani his qilyapman? Men nima haqida o'ylayapman? Va bundan kelib chiqadiki, o'z-o'zini kuzatish jarayonida odam ikki dunyoda o'sha ko'zlari bilan ko'radigan, quloqlari bilan eshitadigan jismoniy dunyoda va o'z fikrlari his-tuyg'ularini his qiladigan nozik, ko'rinmas dunyoda bo'ladi. Brahman Chatterjee degan donishmand oliy manasni sof idrok deb ta'riflaganda, fikrlash jarayonini mantiqiy xulosalar shaklida amalga oshiradigan qo'yi yoki pastki manasdan, ya'ni intellektdan farqli o'laroq, yuqori manas mulohaza yuritmaydi, balki nima haqiqat va nima yolg'on ekanligini shunchaki tasdiqlaydi deb alohida to'xtalgan edi. Eng yuqori manas darajasida amalga oshirilgan haqiqatni intuitiv anglash, olingan bilimlarning haqiqat ekanligiga ichki ishonch hissi bilan birga keladi. Va bu o'z navbatda insonning individualligini shakllantiradi va uni vijdon deb ham atash mumkin. Yuqorida tavsiflangan jarayon inson evolyutsiyasining mohiyati. Hind mistik an'analarida u og'ir o'sha loyli, loyga chuqur ko'milgan urug'dan suv ustunini ham yengib quyoshgacha o'sib chiqqan sof va chiroyli lotos guliga taqqoslashadi. Shunday qilib, har bir inson o'zining astral prinsipining salbiy energiyasidan o'sib, onglilik orqali o'zini hayvoniy tabiatidan yaratuvchiga yoki o'z hayotining ijodkoriga aylanish kerak. Jismoniy tanadan tashqariga chiqish amaliyotini o'zlashtirganda inson o'zining jismoniy tanasidan tashqaridan kuzatib, o'zini erkinlik, tabiiylik, spontanlik, o'zi hamda dunyo bilan uyg'unlikning o'lmas bir makoni sifatida his qilishni boshlaydi. Bunday holatda inson o'zini asl mohiyatini taniy boshlaydi va o'zi haqidagi haqiqatda yashay boshlaydi.
Yuksak manavi onga ega bo'lgan insonning eng oliy manasi uni hech qanday dunyoviy tilda tasvirlab bo'lmaydigan, ko'zni qamashtiradigan sof va go'zal nurlar bilan porlab turadi. Inson bu yaratuvchi, olamga shu inson orqali qarab turuvchi bir uskuna deyilgan ko'pgina manbalardan. Va bu o'rinda biz insonlar yodda saqlashimiz bo'lgan narsa shuki, biz avvalambor mana shu sof, toza, ilohiy va abadiy mavjud bo'lgan qalb, ruh ekanligimiz. Aynan shuni bilish ichki qat'iylikni, ishonchni, kuchni, mehr-muhabbatni va o'zimizga bo'lgan inson sifatida o'zimizga bo'lgan chuqur hurmatni beradi. Mana bugun biz biroz oliy tanalarimiz haqida gaplashgan edik va bu borada suhbatni keyingi efirlarimizda ham davom ettiramiz. Bugun esa bizlar bilan bo'lganingiz uchun katta rahmat. Keyingi ko'rinmas dunyo sayohatlarida ko'rishguncha xayr.